Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana Mr. Abdullayev. Mr. Abdullayev YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan biz o'tadigan mavzuyimiz accessories, ya'ni taqinchoqlar desak ham bo'ladi, shunchaki qo'shimcha narsalarimiz. Taqinchoqlar emas, shu kepka, sumka, shlyapa, hop, braslet, kamar, shunga o'xshagan narsalar haqida biz sizlar bilan gaplashib chiqamiz, mashqlar bajarib chiqamiz va yangi so'zlarni birgalikda o'rganib chiqamiz. Xo'p do'stlar, agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, sizda hozir subscribe, podpisatsiya yoki kanal obuna bo'lish degan qizil tugma turibdi. O'shini bosib qo'ying. Ya'ni kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va videoga bitta like bosib qo'ying. Va biz darsimizni boshladik. Xo'p, birinchi so'zimiz bu yerda belt. Belt degani bu kamar. Shu belbog'. Keyingi so'zimiz necklace. Necklace bu bo'yinga taqadigan marjon, ya'ni taqinchoq. Necklace. Rucksack bu ryukzak desak bo'ladi, ya'ni yuk xaltasi. Rucksack. Keyingi so'zimiz hat bu shlyapa. Hat. Bag bu sumka degani, bag. Scarf bu sharf, o'zimizning sharf. O'zi hamma narsa o'zimizga-ku. Hop, glasses. Demak, glasses bu ko'z oynaki degani, glasses. Keyingi so'zimiz pocket. Hop, pocket bu cho'ntak. Pocket. Gloves degani qo'lqop, ya'ni perchatka. Bracelet bu bilaguzuk, ya'ni braslet. Bracelet. Cap bu kepka, kiyadigan bosh kiyim. Earrings bu sirg'a, ya'ni quloqqa taqadigan, ayollar quloqqa taqadigan taqinchoq. Earrings. Xo'p, demak sizlar bilan bu so'zlarni daftarga o'qilishlarini mana aytib berdim, yozib, tarjimalarini ham aytib berdim, yodlab olasizlar bu vocabularyni oshirish uchun. Xo'p, demak biz hozir beginnerdan boshladik to pre-intermediate gacha. Pre-intermediatedan keyin yana alohida kurs bo'ladi yangi so'zlar oshirish uchun. Xo'p, buni ham birgalikda qilib boramiz sizlar bilan. Xo'p, mana endi sizlar bilan o'rgangan yangi so'zlarimizni ishlatib, tekstni ichida ishlatib chiqamiz. Mana bu mashqni bajarib chiqamiz. Bizda tepada so'zlar berilgan, pastda esa mana pastdagi ko'rib turibsizlar, tekst berilgan. Shuni biz mana bu so'zlarni o'z joyiga, o'rniga qo'yib chiqishimiz kerak. Demak, boshladik. Yesterday my sister went to the shops to buy some gifts. Demak, kecha mening singlim yoki opam do'konlarga bordi, ba'zi bir gifts, ya'ni sovg'alarni sotib olish uchun. It was a cold day. Juda ham sovuq kun edi. It was a cold day. So she put on kiymoqda, ya'ni nimani kiydi? Bu yoqda bilib olamiz. She put on a nimanidir on her head. Demak, boshiga nimani kiysa bo'ladi? Boshiga bizda nima bor? Hat. Demak, hat shlyapa degani. Demak, shlyapani qo'ydik. Around her neck. Yana nimani kiydi bu? Bo'yni atrofiga u nimani kiyish mumkin? Bracelet bu bilaguzuk degani. Earrings yo'q. Scarf bu yerda sharf, demak, bo'yniga sharfni qadadi. And bir qancha ko'pligiga kelyapti. On her hands. Qo'llariga nimani kiydi? Gloves. Demak, perchatka kiyadi. She got a nima bo'lishi mumkin? For our father. Because his trousers
are too big. Chunki uning shimlari juda ham katta deyapti. Hop, she got a nimanidir opti dadasi uchun, dadamiz uchun deyapti, chunki uning shimlari juda ham katta. Hop, demak, shimni ushlab turish uchun u belt, ya'ni kamar olgan. Hop, buni noto'g'ri qo'yib qo'yibman, bu yoqqa qo'yish kerak edi. Hop, she got nimadir for our mother because she loves them. Hop, oyisiga nimadir oldi, got, ya'ni get o'tgan zamoni got oldi. Chunki u oyisi ularni yoqtirar ekan. Nima oldi? Balki earrings, rucksack, bracelet, lekin loves them deyapti, ko'plikda kelyapti. Bu yerda bir donagina ko'plik so'zimiz qoldi. Mana earrings. She got earrings for our mother because she loves them. She got me a new because I lost mine. Demak, she got me a new. Nimadir oldi because I lost mine. Men o'zimnikini yo'qotib qo'yganim uchun u menga nimadir sovg'a qildi. Oldi. Though later I found it in my. Nimaga qaramasdan, though bu yerda ga qaramasdan, later I found it. Men uni topishimga qaramasdan u menga nimadir olib berdi. Biz bu yerda bilmayapmiz hozir nimaligini. Hop, bracelet. Hop, u menga bracelet oldi, ya'ni bilak yuziga olib berdi. I found it in my bag. Sumkamdan topishimga qaramasdan. Hop, keyinchalik men uni sumkamdan topib olishimga qaramasdan, ya'ni brasletimni u menga yangi braslet sovg'a qildi, chunki men yo'qotib qo'ygan edim. Finally, she got a for our brother. Hop, va nihoyat ukamga yuk xaltasi olib berdi. He needed one to carry his school books. Demak, unga kerak edi bu narsa maktab kitoblarini ko'tarib yurish uchun. Demak, buni ham bajarib chiqdik, tekshirdik. Hammasi to'g'ri chiqdi. Demak, bugungi dars shundan iborat edi. Nasib qilsa har kuni shu vocabulary'ni rivojlantirish uchun ham darslar yuklab boraman. Demak, do'stlar, darsimiz tugadi. Ingliz tilini noldan boshlab o'rganmoqchi bo'lgan va o'rganayotgan do'stlaringizga yuborib olinglar bu videolarni, taklif qilinglar kanalga. Ularga ham foydamiz tegsin. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.